Negadir sigaretlar tashlab ketishgan ekan. Bu yerda ham atrof to'la tangalardan iborat. Mana, judayam ko'p tangalar bor. Hamma pullarini sadaqa sifatida tashlab ketishgan ekan. Бродяга. Pullar ham qistirib ketishibdi hattoki oralariga. Xo'p, mana orqa tarafdagi rakursimiz. Baykal ko'lini har tarafidan borib, aylanib, ko'rib yuribmiz. Hozir, xudo xohlasa, paromga chiqamiz. Orolchalari juda ko'p ekan, boshqa orolga o'tamiz, xudo xohlasa. Kuzatishda davom etinglar. Atrof juda ham chiroyli, go'zal, manzaralar zo'r, super. Kelishdi, ko'rishdi, sayohat qilishdi, tavsiyalarini berib qo'yamiz.